Assalomu alaykum, Sementalchi bola kanali obunachilari va chorva YouTube ishqibozlari. Akalar, bugun kunimiz 11 iyul 2026 yil, haftani shanba kuni. Xo'p, sizlarga akalar shu o'zimizda ikki bosh molimiz bor. Xo'p, bulardan oldin bir video qilgandik. Sheriklari bilan sheriklar sotildi, bular qoldi. Endi bularni o'zlari katta ringga chiqadi mana, xudo xolasa. Bunisi Golstein Friz, bunisi шведка semental gibrid. Tozalardan, zo'rlaridan. Xonajin bular ikkalasi ham. Mana ostilari ham. Mana ostilari. Mana bunaki mana. Xo'p. Akalar, yeb ishlari zo'r, sog'lom. 3,5 oydan 4 oy, 4 oy, 4 oylik bo'ldi. Mana почка lari ham. 4 oylik mol bo'ldi. Bo'ylari 90 chiqadi. Ha jonivorlar. Yeb ishlari, sog'liqlari hamma yo'q ideal. Bemalol kelib tekshirib ko'rib olaverasizlar. Ikkita ko'chatcha masalan olib bir joyga qilib qo'yaman desalaring ham zo'r variant. Vah, vah. Zo'r variant olib bir joyga tashlab qo'ysalaring. Ko'rasizlar, qochmalarni ham 35 million deyapti. Sillarini endi qo'yaverasizlar. Bularni ham kutsalaring bahorga tayyor qochma bo'ladi-da, to'g'rimi? Bahorga bemalol bo'ladi. Bahorga yetib ham bormaydi, qishda bo'ladi. Endi ba'zi g'ovga qo'yaman siz, erta bahor fevral oyida buqaga sakratib qo'yasiz. Xudo xolasa sutli mollarni ona bolalar bular. Onalari sutni zo'r bergan. Bolalari endi ularni o'taman deydi-da. Mana oppoq ostlari. Ko'rgan bo'lsalaring. Xo'p. Akalar, bu narx-navolarga kelsak, narx-navolari xo'p, endi Sementalchi bola kanali obunachilariga kelishtirilgan holda sotishimiz kerak. Sotmasak bo'lmaydi baribir, to'g'rimi? 40 million qo'yib beramiz jupiga. 20 milliondan 40 million. Ha, shved turishini qaranglar. Ha, sementalda. Kallasi dumaloqligini qarang. Mana bu Golstein Frizni turishini beradi-da bu. Ha, bu buni ostini qaranglar, ostini. Mana ostini qaranglar. Ostida sut borga o'xshaydi. Xo'p, akalar, bir ko'ringlar, masalan, kelsalaring manzillarimiz aniq. Farg'ona viloyati Beshariq tumanida kelib ko'rib olishlaringni tavsiya qilamiz. Kelib ko'rib olsalaring bemalol ishonarli bo'ladi. Har holda bu mollar zo'r mollar. Kelsalaring bitta yoqadigan mol. Xoraz o'sish davriga kelyapti, sekin bo'yi cho'zilish boshladi. Cho. Xolos uyaltirib qo'ymaydigan mollar. Nomerlarimiz 99 894 11 22. Yani orqalaridan bitta yurib yurishga qarab, mana orqa pochkalari mana. Telefon qilaverasizlar, narxlari 40 million, vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Yana gaplashaveramiz qolganini telefonda. Hammaga rahmat, Sementalchi bola kanalini kuzatinglar, like tayamanglar. Poddeşka bo'lib turinglar. Xudo xolasa bundan da zo'rlarini yanada chiqarib berishga harakat qilamiz. Kecha qo'ygan mollarimizdan hammasi sotildi. Bo'g'ozlar, shvedlar, yana telefon qilishyapti ko'pchilik. Shved bilan anolar, estonlar dedi, keyin sementallar, ular hammasi sotildi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.